والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بين صباحنا ذا يالغان شليك حقدا ياكي بو مسام يالغان نسي شليك ده يمع زومز بعد إن شاء الله بيامر إكي درس يلا سكيرك. رسول الله صلى الله عليه وسلم dan sahabalardan biri soradı ki, ya Rasulullah, biz hali ağzımızdan çıkan gapga ham hali cevap veremiz mi? Gapirgan gaplarımızga ham cevap veremiz mi? Degende Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ona sizi yo'qotib qo'yib yo'qlasin. Axir odamlarning ko'prog'i jahannamga tili tufayli tushligini bilmaysizmi? Dedi. Inson har bitta gapirdi, so'zni gapirar ekan, har bitta so'zni bir og'izdan chiqarar ekan, albatta ikkita yelkasi yozib turish farishta bor. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, dedi Alloh taolo. Insonni og'zidan biror bir lafz chiqar ekan, albatta uni muroqoba qilib, kuzatib yozib turuvchi bo'lgan ikkita yelkasida farishtasi bor. Inna alaykum lahafizin kiroman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Albatta sizlarning ustingizda ikkita qo'riqchi farishta bor. Sizlarning qilayotgan ishlarini bilib turadi. Qiyomat kunida har bitta gapirilgan so'zga javob beriladi. Bu yerda faqat yolg'on so'zga, g'iybat so'zga deyilmayapti. Hattoki oddiy to'g'ri bo'lgan muboh so'zlarimizga ham qiyomatda javob beriladi. Endi oddiy to'g'ri bo'lgan so'zimizga javob berishimiz og'ir bo'lgandan keyin yolg'on haqida o'ylabroq gapirishimiz kerak bo'ladi. Yolg'on nima? Yolg'on kishini munofiqlikka yetaklaydigan amallardan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda marhamat qiladi. Alaykum bis-sidq, fa inna-s-sidq yahdi ila-l-birr, va inna-l-birra yahdi ila-l-janna, va ma yazalu rajulu yasduqu va yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allohi siddiqan. Va iyyakum wal-kizb, fa inna-l-kizba yahdi ila-l-fujur, va inna-l-fujura yahdi ila-n-nar, va ma yazalu rajulu yakzibu va yataharra kizb hatta yuktaba 'inda Allohi kazzaban. O'zingizlarga dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, rostgo'ylikni lozim tutinglar. Rostgo'y bo'linglar, zero bir banda rost gapirar ekan, rostgo'ylikda davom etar ekan, Alloh taoloning huzurida rostgo'ylardan deb yozib qo'yiladi. Boshqa hadislarda keladi, inson bir kalimani gapiradi, vala yubali. Parvoqmi, shunday gapni orasida chiqib ketib qoladi deydi. Alloh taoloning huzurida mana shu bitta so'zi tufayli jahannamiy deb yozilib qoladi. Chunki shu gapni beparvolik bilan gapirib qo'ygan edi. Va bir banda bir gapni gapiradi, parvoqligi shunday chiqib ketib qoladi oldindan, Alloh taolo mana shu so'zni gapirganligi uchun, yaxshi kalimani gapirganligi uchun siddiqlardan, rostgo'ylardan deb yozib qo'yadi. Og'zimizdan chiqayotgan so'zga nihoyatda xushyor bo'lishimiz kerak. Inshaalloh til ofatlari degan dars alohida bo'ladi. Bugungi darsimiz yolg'onga taalluqli. Bir banda dedi Rasululloh, yolg'on gapiradi. Yolg'onda davomiy bo'lib qoladi. Alloh taoloning huzurida kazzoblardan deb yozib qo'yiladi. Rostgo'ylik yaxshilik yetaklaydi, yaxshilik jannatga yetaklaydi. Yolg'onchilik gunohga, fisq fujurga yetaklaydi. Fisq fujur qayerga yetaklaydi? Jahannamga yetaklaydi. Haliga tuzalish ham sekin-sekin, buzilish ham sekin-sekin. Bir marta yolg'on gapirasiz, u yolg'on gapni yopishchi orqasidan yana bitta gapirasiz. O'zi boshida shu bitta yolg'onni gapirmasangiz, orqasidan 10 ta yolg'on kelmasdi, kelmasdi. Gapirish shart emas edi. Faqat xususan masalan tijoratda bir tirishligimizda Xitoydakimi desa, yo'q deydi, karistiki deydi. Bahrayib turaveradi. Yo deyilma deydi, Turetskiy deydi savdogarlar. Turetskiy deydingiz, olib ketdi. Yig'ling. Nimaga deydi? Yolg'on gapirib sotdingiz. Demak, siz rost gapirganingizda ham olar edi ekan. Turetskiyda yolg'on gapirdingiz, olmay ketdi. Yana yig'ling. Ham olmadi, ham gunohkor bo'ldi. Siz yolg'on gapirganingiz uchun u sizni matoingizni ko'tarib olib ketmaydi. Alloh taolo taqdir qilganligi uchun olib ketadi. Olib ketmadimi? Xursand bo'ling, to'g'risini aytdingiz. Xitoydagi do'stingiz olmadi, xursand bo'ling. Chunki bu bar olmasin uchun yolg'on gapirganingizda. Bu o'sha rizqimizni keltirishi uchun atajaluna rizqakum annakum tukazibun. Nima? Rizqimizni yolg'on gapirib topamizmi pulni? Umuman gapirmayotgan odamlar ham rizqini topyapti, soqollar masalan. Ular ham och qolmayapti, ular yalang'och qolmayapti. Umuman gapirmasdan tilishini Alloh taolo nima qilyapti? Beryapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'rashdi, ya Rasululloh, mo'min odam,
baxil bo'ladimi dedi. Ya'ni baxil odam musulmon bo'la oladimi degan ma'no bor. Ha, mo'min odam baxil bo'la oladi. Baxil bo'lsin degani emas. Baxil odam musulmonchidan chiqib qolmaydi degani. Mo'min odam qo'rqoq bo'ladimi dedi. Ya'ni qo'rqoq odam musulmon bo'la oladimi degani. Qo'rqoq bo'lgan odam musulmonchidan chiqib ketadi degani emas. Ha, bo'ladi dedi. Endi mo'min odam yolg'onchi bo'ladimi dedi payg'ambarimiz yo'q dedi. Biz juda yengil qaraymiz bu yolg'onchilikka. Shuna gapirib qo'yamiz yolg'on. Yolg'onchi odam musulmon bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahih hadislarda mana shunda bizga marhamat qilgan. Qarang, Imom Buxoriyning kitobi mana Allohning Qur'onidan keyingi odam bolasi qo'li bilan yozgan kitoblarda eng to'g'risi deb tan olinadi. Nimaga demaysizmi? Bitta misol. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan falonchi odam bir hadis bilar ekan desa, Imom Buxoriy borar ekanda haligi odamni hadisini eshitar ekan, undan buni hali odamni axloqiga qarar ekan, qo'ni qo'shnisidan surishtirar ekan, bu rostgo'ymi yoki yolg'onchimi yoki ancha muncha qitmir hunari bormi. Shunga bir odamni hadis bilar ekan desa, haligini hadisini eshitgani borsa, haligi odam hadis biladigan odam. Echkisinimi, eshagini mi, otini mi ushlamasdan to'nini mi deb etagini ushlab, Muhammad deb etak haligi eshkisini oldi ekanmish, yo'q narsa bilan. Hiyla qilyapti. Yolg'on ish qilyapti. Yo'q, etagida hech narsa. Etagini tutib, mana Muhammad deb chaqiryapti. Haliga qarab turib, "Abu hayvoniga yolg'on muomala qilyapti. Demak, yolg'onchi ekan bu" deb hadisini eshitmasdan ketib qo'ygan. Beki, bekesini qaqqa beraman deb turib, nima qilamiz bolalarimizni? Nimaga ishonmaydi demaysizmi? Chunki uni yolg'onni ko'p gapirgansiz-da. Agar har safar rost gapirgan bo'lganingizda, bir marta chaqirganingizda kelar edi. O'zi yolg'onni gapirib o'rgatib tashlaganligimizdan u ham harf pastda. Bir birodarimiz kelaver, tayyor bo'ldi, osh solyapmiz desa, endi damladingmi, solyapsizmi deymiz. 15 minutdan keyin osh nima qilamiz deymiz. Solamiz deydi, 15 minutda kim soladi oshlatinglarchi? Solmaydi. 20 ham deymaydi bo'ladi. 2 minut deymiz. Shu ham yolg'onchilik. 2 minut turibdi, shuni uyga kirib chiqaman deymiz, 2 minutda chiqmaymiz. O'shuncha o'smayapmiz musulmonlar. Yolg'onni hunar qilib olganmiz o'zimizga. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu mana Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadiki, munofiqni deydi 3ta sifatidan tanib olinglar deydi. Munofiq kim? Munofiq tili boshqa, dili boshqa. Tashi boshqa, ichi boshqa bo'lgan odam. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar deydi Alloh taolo. Munofiqlar jahannamda eng pastida bo'ladi. Dasturxon egalari, Firavn xonadoni va munofiqlar jahannamda eng pastida bo'ladi deydi. Ochiq kofir bo'lgandan ko'ra yengilroq. Munofiqni 3ta belgisidan bilib olinglar deydi. Bular qaysilar? Agar gapirsa yolg'on gapiradi. Birinchi belgisi. Va'da bersa va'dasiga xilof ish qiladi. Va ahdlasa, ahdiga xiyonat qiladi. Boshqa hadislarda kelib 4ta alomat deyiladi. Iza hadasa kazaba va iza va'ada ahlafa va iza tumina xona va iza fajara xosama. Munofiqda 4ta belgisi bor. Kimda deydi Rasululloh? Mana shu 4ta sifat to'rolasi bo'lsa, bu xolis toza munofiq deydi. Kimda mana shu 4ta sifatdan bittasi bo'lsa, munofiqlikning bir sifati bor bunda deydi. Gapirsa yolg'on gapiradi. Birinchi sifati yolg'on gapiradi. Ikkinchisi va'da bersa bajarmaydi. Uchinchisi omonatga xiyonat qiladi. To'rtinchisi agar biroq bilan arazlashib qolsa, ochiq dushman qilish, dushmanchilikka o'tadi. Tayyi suv quyishga kirishni boshlaydi. Shu qana qilsam bir bitta chachana dushmanimni boshdan nima qilar ekanman? Yular ekanman. Bu munofiqlikni belgisi. Ochiq dushmanlikka o'tadi agar nima qilsa arazlashib qoladigan bo'lsa. Demak, yolg'onchilik bu munofiqlikni eng katta va birinchi alomati. Alloh taoloning bergan ne'matini sanasanglar, oxiriga yetkaza olmaysizlar deganda mazmuni birodarlar, mana ne'mat. Mana shu svet degan ne'matni olib qo'ydi, mana qancha qiyinchilik bo'lyapti. Qancha uyqusiryapti. Agar tashqarida odamlar namoz o'qiyotgan bo'lganda, umuman eshitishmasdi ichkaridagi narsa. Demak, fikr qilaylik, o'tgan safar aytganimizdek, keyin shukr qilaylik. Luqmon hakim mana
Qur'onda u kishini farzandiga qilgan nasihatlari Qur'onda oyatlar bo'lib kelgan. Payg'ambar deyiladi, vallohu alam. Luqmondan so'rashdi, shu qora Habash qulmi, qora negir bo'lgan ekan Luqmon hakim. Qur'onda Luqmon degan sura bor. Ya'ni bu kishi Alloh taoloning huzuridagi bir hurmatli bandalardanligini bitta dalili bolasiga qilgan nasihatini butun musulmonlarga nasihat qilib qo'ydi Alloh taolo. Ey Luqmon, mana shu darajaga sizni nima yetkizdi? Qanday qilib shu darajaga yetdingiz deganda aytadi, Sidqul hadid va adaul amana va tarku ma la ya'ni. Birinchisi rostgo'ylik deydi. Rostgo'ylik deydi. Agar biz yolg'on gapirmasak, juda kam gapiradigan odamlarga aylanib qolamiz. To'g'rimi? Agar har bitta gapingizni rost gapiraversangiz, unda sirlaringiz ham gapirilishi kerak, chunki gap tugab qoladi-da. Birinchisi rostgo'ylik, ikkinchisi omonatni ado etishlik, uchinchisi menga daxli bo'lmagan ishlardan, so'zlardan o'zimni nima qilishligim, tiyishligim. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni kishini go'zal islomi o'ziga befoyda bo'lgan ishlardan, so'zlardan o'zini tiyganda ko'rinadi. Imom Ahmad keltirgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahmad qiladi. Menga sizlar o'zingizlar tomonidan 6 ishni bajarishlikka va'da beringlar, men sizlarga jannatni va'da beraman. Eshitib turaylik. 6 ishni bajarishlikka so'z beringlar, men sizlarga jannatni sizlarniki bo'lishiga so'z beraman. Birinchisi qarang, yana aylanib kelib, ustuqu iza haddastun. Gapirsanglar yolg'onchi bo'lmanglar. Rost gapiringlar. Qarang-da. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam inshaalloh keyingi darslarda o'tamiz. 8ta ulug' ibodatni aytadi. Kim shuni qilsa jannatga kiradi deydi. 8ta ish, katta ulug' ishlarda aytib turib, endi bitta ishni aytaymi deydi. Shu 8tasini bosib ketadi deydi. 8ta ibodatni to'liq qilishi bu katta ibodatlar. Bu jihod bu, ota-onaning duosi bu, bu ibodat ixlos bilan qilish juda ko'p ishlarda aytadi. Og'ir ishlarda va bitta ishni o'rgataymi deydi. Shuni qilsanglar 8 onasiga borasizlar deydi. Tilinglarni tiyinglar deydi. Tilni tiyinglar deydi. Abu Bakr Siddiq oshcha gapirib qo'ymaydi, tosh solib yurar ekan og'ziga ba'zida. Subhanalloh, bu tilda Alloh taolo charchamaydigan qilib yaratgan, gapiraveradi. Gapiraveradi. Belimiz bilan, qo'limiz bilan, oyog'imiz bilan gunohda charchadan nima qilamiz? O'tirib qolamiz, to'xtab. Lekin til nima qilmaydi? Hatto eshitib charchaysizlar. Lekin gapirib charchamaydi odam. Birinchisi, tilinglarni tiyinglar. Va'daga vafo qilinglar. Omonatni ado qilinglar. Farzlaringizni saqlanglar. Ko'zingizni tiyinglar, qo'lingizni tiyinglar. Mana shu 6 ishni bajaringlar, men sizlarga jannatni kafolat beraman. Inshaalloh keyingi suhbatimizda mana shu zojiranil kizib yolg'ondan tiyishlik degan darsni nihoyat yetkazgan bo'lamiz. Bugun inshaalloh kifoya qiladi. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va assalomu alal mursalin va alhamdulillah.